Assalomu alaykum, eldoshlar, elatdoshlar. Yine bugün cuma ayyamında yana uchrashib turganimizdan Alloh taolo hamdu sanolar aytamiz. Ilohim, hammani uyida yaxshi kunlar, to'ylar, tomoshalar bo'lib, shu juma ayyamında kimni na niyat bo'lsa, Alloh taoloni o'zi yetirsin. Bugun yana bir she'r yozdim. Bu analarga bag'ishlab aytdik. Shu xulosasini o'zingiz berasizlar. Yig'laganda beshik uzra o'tirgan, qancha oqshomlarni bedor o'tirgan, ushbu guna sizni omon yetirgan onangizni asrang, onasi borlar. Onangiz bor dunyoda baxtingiz bordir. Onani e'zozlang, Alloh ham yordir. Onangiz siz uchun mehri daryodir. Onangizni asrang, onasi borlar. Onang bor, hech qachon g'am ko'rmas boshing, ko'zingdan oqmaydi behuda yoshing. Onang erur seni oying, quyoshing. Onangizni asrang, onasi borlar. Och qolsa ham o'zi sizga yedirdi, sovuq qotdi, lekin sizga kiydirdi. Onalik mehrini yurakka tuydi. Onangizni asrang, onasi borlar. Kasal bo'lsang, yig'lab bo'ldi parvona, sog'liq tilab o'zin urdi har yona. Shunday kunda faqat qayg'urar ona. Onangizni asrang, onasi borlar. Ona har saharda qo'lin ochib duoga, yolvoradi yig'lab Qodir Allohga, baxtin ber deb norasida bolalarga. Onangizni asrang, onasi borlar. Ona qadrin onasi yo'qlardan so'rang, onadan ajralgan yetimga qarang, onasin sog'inib yurishar arang. Onangizni asrang, onasi borlar. Sochlari oqarib qarigan chog'da, qoldirma, ey farzand, onangni dog'da. Seni qarzing ko'pdir undan har holda. Onangizni asrang, onasi borlar. Ona deb yashasin inson bolasi, onadek bo'lolmas amma xolasi. Ming afsus, yo'q Abdulloni onasi. Onangizni asrang, onasi borlar. Onangizni asrang, azizlarim. Ona muqaddas, ona jannat, onalar oyog'i ostidadir. Onangizni asrang. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.